Azizlar, eng quvnoq, eng samimiy bo'lgan dastur omon-omon ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Barchangizga yaxshi kayfiyat hamroh bo'lishini tilab qolamiz. Albatta, bugun o'ziga xos kun. Biz iste'dodlarni birin-ketin dasturimizga taklif etganmiz albatta. Ularni qaysir ma'noda yutuqlaridan ruhlanib, muxlislarimiz, teletomoshabinlarimiz ham bugungi kun uchun o'zlarining o'ziga xos rejalarini qo'yishadi. Aynan mana shunda iste'dod egalarini kutib olasiz. Marhamat. Shoir va shoira juftligi duel adabiy loyihasining g'olibi shoir Shahriyor Ibrahimov hamda Zulfiya nomidagi davlat mukofotining sovrindori Nozimaxon Habibullayevani qarshi olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Men e'tibor bermaysiz, birma-bir ko'p salomlashamiz. Yaxshi, yaxshida. Endi o'zbekchilikda shunday bo'ladi. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Uzunsiz, charchamaysiz? Nozimaxon, yaxshimisiz? Yaxshi. Ketdi. Ketdi. Ha, Nozimaxon qiynab qo'ymayaptilarmi, Shahriyor aka? Yaxshimi? So'rashavering, bo'ldi. Yo, so'rashyapmiz. O'zbek shunday bo'ladi, hamma gapini eshitadi, hamma gapni eshitadi. Eshityapman, eshityapman. Hozir o'sh qolmadingizmi joydam hammasi? Turibdi. Bitta shahar bor. Abror majbur qildi, ozgina yaqinroq o'tiring deyapti. Menga ham yuksin. Ayroq qildingiz, Umidaxon. Yo, aslo, aslo. Menimcha duel loyihasi yodingizga keldi-yo, va yuraveroq turgin, duel bo'ladi. Ular bir-biriga raqibdek kirishdi nazarimda studiyamizga. To'g'ri, o'sha loyihada ham bir-biringizga raqib bo'lgansiz. To'g'ri ma'noda, yaxshi ma'noda. Ijobiy ma'noda, yaxshi ma'noda raqib bo'lgansiz. Mukofotlar muborak bo'lsin, Shahriyor aka. Ya'ni 2021 yildagi duel loyihasida g'olib bo'lgansiz, she'riyat yo'nalishi bo'yicha. Bardavom bo'lsin. Duel Respublika yosh ijodkorlar kengashi tomonidan tashkil etilgan. Duelning asosiy maqsadi 30 yoshgacha bo'lgan iste'dodli yoshlarni kashf etish, ularning ijodlarini targ'ib etish. Va bu bir nechta yo'nalishga bo'linadi. Asosiy birinchi duel boshlanishda nazm yo'nalishi bo'yicha boshlangandi. She'riy, ya'ni kim bir shoirga ikkinchi shoir o'sha bahribayt qilib aytishuv qilib batl bo'ladi. Ha, zamonaviy tilda batl. Shunaqa bo'lib, o'sha respublika miqyosida alohida birinchi o'rin olgan saylab olinadi. Nozimaxon, qaysi yo'nalishgacha yetib keldingiz? Respublika bosqichiga keldingizmi? Ha, respublika bosqichigacha yetib keldik. Endi finalga bo'lay yo'llanma oldilar. Va ularga tantanali ravishda topshirdik. Ya'ni yarim finalda raqib bo'lib qoldingizmi? Qanday bo'ldi? Ya'ni siz qanday qilib qolib ketdingiz demoqchi? Yo, duel birinchi mavsumi bundan 3 yil oldinmi o'tkazilganda, o'shanda birinchi ishtirokchilari ikkalamiz edik. Ha, demak, o'sha 3 yil oldingi duel loyihasi sizni turmush qurishingizga asosiy sababchilardan biri. Yo'q. Yo'q, o'zi oldindan do'st bo'lganmisiz yoki? Shunday desa ham bo'ladi. Dueldan ancha avval bizni madaniyat avval ko'zlarini ostiga olib qo'ygan. Quloqimni tishlab qo'ygandilar demoqchilar. O'zi qanday tanishib qolgansiz? Qanaqa tanishuv bo'lgan? Qaysi bu ham bir ijodiy jarayonda bo'lganmi yoki boshqa? Ijodiy jarayonda bo'lganman. Orqa-oratdan o'sha ijtimoiy tarmoqlarda she'rlarni o'qib yurganman. Ko'rishmaganmiz. She'r sehri degan ko'rsatuv bor edi. Keyin she'r sehrida ko'rishib tanishib qolganmiz. Hozir ham eslaganda bizni she'r topishtirgan, she'r sehri uchrashtirgan deb. She'r uchrashtirgan. Kim yozyapti bu she'rlarni deb? O'zingiz, ya'ni bir-biringiz haqingizda ham she'r yozganmisiz? Ya'ni ikkalangiz ham shoirsiz. O'shanda aynan bir-birimiz bilan to'liq tanishish oldidan she'r yozardi, keyin men unga javob she'r yozardim, keyin javob she'rga javob she'r shunaqa bo'lib. Urushsangiz ham, menimcha she'riy urushsangiz kerak. Uyda unday emasmi? Bugun osh yegim kelyapti. Nozimaxon, bunday qilish kerak. Go'shtlarni kamroq solmang. Tarannum ila senga murojaat qilmoqdaman. Ey yorim, kirlarni yuvib qo'ygin, bahodorim. Yuvmasang gal bo'lasan yomon, ahvolim juda yomon. Ey o'zichi, duelni birinchi Latifa esimga tushib ketdi. Ikkita, ya'ni bir juft er-xotin urushib qolishibdi-da. Keyin eri jahli qilib gaplashmasdan yurishgan ekan. Ayoliga ertaga ertalab oshim bor, vaqtli uyg'otgin deb xat tashab qo'yibdi. Ertalab turib qarasa soat 9, osh qolib ketgan, oshga bormagan. Bundan qarasa yonida xat turibdi. Turing, turmush o'rtog'im, oshga kech qolyapsiz deb xat tashab ketdi. Shunaqa she'riy satrlar bo'lib turadi. Yo'q, bunaqa maishiy hayot
ki aloqador she'rlar deyarli bo'lmaydi. Chunki baribir söz qadrini baland deb hisoblaymiz. Bizni söz uchrashtirgani uchun va umuman adabiyotni mohiyatini tubdan anglash uchun harakat qilayotgan bir shoirlar sifatida sözde uvolidan qo'rqamiz-da baribir. Kerakli joyga, kerakli paytda yozish kerakligini his qilib turamiz va shunga munosib harakatda yozib kelyapmiz. Qaniydi, hamma his qilsaydi so'zni uvolini. To'g'ri. Mayli, to'g'ri tushunamiz. Yo, bu sizga tegishli emas. Yo, menga emas. Ha, ijodingizni, ya'ni iqtidoringizni kim payqagan? Abdulloriy she'riyatiga katta havas bilan kirib kelganmiz desak ham bo'ladi. Keyin o'shanda tagiga sanalar yoziladi. 70-yil, 71-yil degan sanalar bo'ladi. Keyin ma'lum bir ma'noda taqlidan bir she'rlar yozib ko'rib şu onam borki, nimadir shunaqa onam g'am men uchun erigan sham degan bir narsalar bo'lardi. Hatto uni faqat qofiyalari bo'lardi. Uni o'sha vazn, turoq, boshqa ko'rinishlari yo'q bo'lardi. O'zimga o'zim qofiya qilib ketaverardim. Keyin o'shanda hozir eslayman 27-dekabr 2009-yil deb qo'yganman, u bir narsani qotirganday. Bu varo yo'qolib ketgan, birinchi daftarlar yo'qolib ketgan. Keyin o'sha maktabga sinfdoshlarim sezib qolishgan, boshqa qilishgan, o'qituvchilarim o'rgatishgan, o'qituvchilarim ma'lum bir yo'nalish ko'rsatishgan adabiyot o'qituvchimni. Keyin o'zimga bo'lgan ishonch ko'payib ketdi va bora-bora shu yozmasa yasholmaydiganda, yozmasa bir hayoti kemtikday bo'lib qoladigan bir ijobiy ma'noda kasallikka aylanib qoldi. Yaxshi kasallik albatta. Bu kasallik oqibatida bir necha kitoblar ham chop etildi. Kitoblaringiz haqida ham gaplashsak, undan oldin bir zumda tanishuvdan to'yga o'tib ketdik. O'tib ketdik-a o'sha jarayonga. Muhabbat tarixi haqida ozgina to'xtalib o'ting. Tanishganimizdan keyin bular meni she'rlarimga javob she'rlar yozishni boshlaganlar, o'zimga yuborishni boshlaganlar. Qo'shtirnoq ichida aytadigan bo'lsak, o'sha she'rlar bilan o'rab olganlar. Sparang ekansiz. Bu munosabatlar yillar davomida mustahkamlanib, mana o'tgan yil 2021-yilda turmush qurdik. Vaqtingizga ko'z tegmasin. O'sha javob she'rlardan hozir eshitsak bo'ladimi? Ya'ni bir-biringizga yozgan she'rlaringizdan. Ha, bir parça bo'lsa ham. Ha, yodimizda bor. Oxirrog'i, ya'ni muhabbatga aylanib, yaqinlashib kelayotgan jarayon. O'zi ichida rozi bo'lib turibdi, lekin ana o'zini olyaptimi, shunday mana qo'shtiroq ichida ishlaydi. Yodingdami biz yurgan bog'lar, dedi-yu. Mana hozir bir nechta so'z uvol bo'ldi. Yomg'irjon, sen meni yaxshi ko'rasan. Yomg'irjon, men seni yaxshi ko'raman. Sen bilan to'kilib yog'ishaman va momo qaldiroqla dotlashib ko'raman. Zamin sensizlikka ko'najakmi, ayt. Sendan keyin maysa unajakmi, ayt. Ko'zim sohilida kipriklar undi, dilga ko'klam fasli kelajakmi, ayt. Atrof minglab yulduz bo'la turib ham, quyosh yondirmog'in bila turib ham, kunduzga talpinaverar oy momo, dog'lanib, goh yarim, to'lib turib ham. Ko'rgin ovchi ko'kka o'q otganini, olovrang hislarim sovqotganini, bu joylar sahroyu anglab yetmadi kimni topib, kimni yo'qotganini. Kel, sharroz quyamiz, birga yog'amiz, osmonu to'rt tomonu ham yerga yog'amiz, tomchi-tomchi emas, toshib, sel bo'lib shalabbolar bo'lib, sherga yog'amiz. Rassom kamalakni bo'yoq qilar shart, notaga aylanar har tomchi, har dard, sen bo'lib yog'ayotgan mening haqimda olisda simfoniya yozadi Mozart. Yomg'irjon, men seni yaxshi ko'raman. Yomg'irjon, ya'ni sahiyora kelar. Endi javobini eshitamiz. Bo'l, bildik, o'zini sezib oldik. Ha, javob qanday bo'lgan? Qorjon. Siz yomg'irni yaxshi ko'rasiz. Tinglaysiz tomchilar navosin. Lekin afsus, bilmaysiz hanuz, yuragimning obi havosin. Siz yomg'irni yaxshi ko'rasiz, men Betxoven emasman afsus. Ko'zingizda notalar suzar, so'z oqadi tomirimda so'z. Bilamanki, yomg'irday kelib, bir inja, bir foram, bir nafis, yuzimda, labimda sirg'alib, kuy chalmaydi barmoqlaringiz. Bilamanki, barchasi behud, behodadur hislarim, shavqi, oramizda tafovut mavjud, tafovutki sukut.
vasha o'qin. Kechikkanman, bo'lar ish bo'lgan, sizda shodlik, menda esa dard. Ko'nglingizni maf etib olgan mendan avval aldoqchi Mozart. Anglashimcha barchasi tamom. Ko'nglingiz boshqaga yerimas, siz yomg'irni yaxshi ko'rasiz. Mozartni notani men emas. Ancha bo'lgan edi, mubtalo bo'lib, buni qarab turmaganimga ancha bo'lgan edi, lekin men haqiqatan hayratdaman. Juda yodlab olish kerak. Juda zo'r, haqiqatan. Sen uchun kerak bo'ladi sizga. Sen uchun kimdir she'r yozsa va undan ilhomlanib, sen unga javob qaytarsang. Ajoyib lahzalardan biri. Bosxon bugun borib, kelin bilan sinab ko'rish kerak. Kelin kelin, sen menga boqasan-ku, ayt. Men senga boqamanmi, tez oldimga qayt. Prezentatsiya kuchlidi, avr orada. Mana shu Mozart so'zlarini ishlatilishi, ya'ni notalarini ishlatilishi ham she'rda, ya'ni Nozimaxonni mana shu sohaga yaqinligidan ham dalolat beradi. San'atni yaxshi ko'rishingiz. She'riyat bir qanotim bo'lsa, musiqa bir qanotim. Chunki yoshligimdan musiqa maktabi, san'at kolleji va keyinchalik O'zbekiston davlat konservatoriyasida aynan shu yo'nalish bo'yicha tahsil olganman. Bastakorlik san'at yo'nalishi bo'yicha O'zbekiston san'at arbobi Mustafa Bafoyev sinflarida tahsil olganman. Va bu yo'nalishda ham anchagina ijod namunalarim bor, 50 ga yaqin musiqa asarlarim bor. Va musiqa bilan adabiyotni birlashtirilgani shu bo'ldiki, bitiruv malakaviy ishimda Abdulla Qodiriyni O'tgan kunlar romaniga bag'ishlangan o'sha roman asosidagi simfonik miniatyuralar, simfonik orkestr uchun yaratdim. Aynan o'sha asarni o'zida aks ettirib beradigan musiqiy asar. Tasanno. Eshitgandan keyin o'sha asar albatta gavdalanadi. Juda ham zo'r. Hozirgi kunda o'sha ko'pgina she'rlaringiz taniqli ijodkorlar tomonidan qo'shiq bo'lib kuylanganlari ham bor. Menimcha ular o'sha kitoblardan o'zlariga ma'qul kelganligi uchun saralab olishgan. Qaysi qo'shiqlar edi, bir eslaylik. To'yimiz bo'ladigan kun, aynan to'y bo'lyapti. Keyin o'sha paytda Farg'onadan Qashqadaryoga kelin olib ketish kerak. O'rtada bir kun ketadi. Keyin o'sha paytda Farg'onadan chiqib, Dovonga o'tayotgan vaqtimizda Telegramga qo'shiq keldi. Qo'shiqni eshitib ko'rsam, so'zlari tanish, she'rlari tanish. Shuhrat Daryo akamiz ismining yonida yozdim degan she'rni qo'shiq qildilar. Shunda ajoyib bir to'y sovg'asi bo'lganda. Tog'lar orasida eshitib ketganmiz. Tog'lar orasida birgalikda eshitib ketgansiz. Ha, qoyi. Bu kelin ko'ylaydaman, kuyov ko'ylaydi, ketyapmiz. O'sha qo'shiq keldi sovg'a sifatida. Keyin o'sha eng hayajonli, esda qolarli voqea bo'lgan. Lekin mana hozir surpriz bo'lgan men uchun, kutilmagan bo'lgan deyapsiz. Lekin ba'zi bir ijodkorlar o'sha so'ramasdan olib, qo'shiq qilib, indamasdan shunchaki aytib yuradigan ijodkorlarga nisbatan bir boshqacha bir g'azab ko'zlari bilan qaraganlarini keyingi paytda ko'ryapmiz. Sizda qanaqa bu jarayon? Masalan, so'ramasdan olib qo'shiq qilishsa qanday qaraysiz? Bu hit darajasiga aylanib ketsa bu taron. Bir narsani juda qattiq xohlaganmanda. Shunaqa bo'lsinki, mana she'rimni shuni yozsin. Bir ijtimoiy tarmoqqa ham kitobga ham chop etsin, tagiga o'zining ismini yozsin, u mashhur bo'lib ketsin. Maniki ekanligini hech kim bilmasin, mayli. Lekin u kimdir eshitsin, kimdir zavqlansin, kimdir boshqa qilsin, men o'shanda mazza qilib yuray. Shunaqa bo'lsin. Daromad boshqa narsasi kerakmi? Shuna daromad qayerda yurgan edingiz shaharga shu paytgacha? Men kitob chiqarmoqchi edim demoqchilar. Ko'p san'atkorlar o'rtasida, shoirlar o'rtasida tortishuvlar bo'lib boradi, ziddiyatlar bo'ladi. Misol uchun bu ham bir tomonni olib qarasangiz, tepadan sizga so'z kelyapti, siz so'zni beryapsiz, uzatib yuborasiz, siz o'tkazuvchi kuchsiz xolos. Sizga kelganini yozib beryapsiz, ketdi u. Sizniki emas. O'ziga xoslik. Umumanda Shuhrat aka qo'shiq qilgandan xursand bo'lganman. Shuhrat aka o'zlari bir ajoyib yonma-yon o'tirganda bir ajoyib vaziyatni aytganlar. Keyin bittasi yozibdi deydi. 4-5 ta she'r tashlaganda Shuhrat aka shuni qo'shiq qilib ayting, qalam haqiga roziman dedi. Keyin u she'ringizni shunaqa arziydigan darajada go'zal qo'shiq qilib aytsa, shuni o'zi ham mukofot aslida. Ularni ham o'z mehnati bor. O'z mehnati bor. Xalqning ko'ngliga yetib boradigan shunaqa chiroyli qo'shiq yaralgandan keyin qaysi shoir norozi bo'ladi? Erkin Vohidov o'zbegim qasidasini yozgan zamonda yo'q, Sherali Jo'rayev buni qo'shiq qildi. Yoki birinchi muhabbatim yozilgan zamonda borib talashib qo'shiq qilindi. Hozir o'shanaqa shoirlar bor, o'shanaqa qo'shiqchilar bir-birini topa olmay yuribdi.
شاعر اوزن شیران دوکی یاربته، کوشش اوزن شیر دوکی یاربته. وید خلامس کی؟ کافی بود که وید خلامس کی؟ اولار توخ نشستن، بربرم تابش سن، ولی خدا دیگه یه سبز ایجاد محصولی چکسه، بذم نخورسان بله مزربته. اسمین نه، اسمم نیم یانه دی یازدم. یوزلرین بیکتیب کل دی تناسب. آقلیگی یه نیه ماشت کاغذ نیم، تونگه آی، سوگه سای، و کیم گه تگمه مناسب. کیچه من کندوز سن سخر بو وسال، تپراخ من ایلدز سن اشقمز نخال، یقن من آلز سن شونگه اختمال، اسمینه اسمم نینگ یانه ده یازدم. خیالم خواده سوزمیدی اینگل، نه شیر بار، نه آخنگ ترری منب، دست اول سوز بولگن سوز بیرمن کل، خوشخلر توقی سن قشته کیگنه. بو سفر گلر نزمی من کچور، اسخارم زرقغاز آستده بولمز، بگل مای ارنگه جسارت ایچر، قتلمس بلاگه قلی، قتلمس. شمشیرلر باشمگی اینمس ما آرتق، بو اچیق فراختن ویزدم سرسه، جان شرن، دیدار چه، اوندن ده تاتلق، حاضر چه نصیبم، اسمین شرسه، اسمم نه، اسمین نین یانگی یازگیل. رحمت. بوسیلر نازم خان همده شهریار. داره ما؟ باشه اسم یا ما؟ شیر یازلگنده که نگاه اتنه قید ایتش گواه نامه است یا ما یازلده اسم درمز. نصیبم اسم مسمده؟ خیسته. نصیبم دیگن سوز اینگیز؟ یا حاضر چه نصیبم اسمین شرسه. نصیبم اتماس. بگه بر نصیب یا خمد بیاریم سیز شیر ایتی اپسیز؟ فانگرام آرکالی نازباخان اجرا خلی اپلر همه شیرلرین گزی بلر کلر لیکن خایل کستیم دیاد لب خالی شهر شراخ کپرا یعنی کتاب لر سودش لی اپسیز نصیبیت سی یعنی شو معالفی کتاب لر خم تیسکول لر دا چاپی درده البته اکنچ کتاب که کلمز خم حرکت خلی اپمز اینده برنچ کتاب مز البته برنچ قدم بگین اجا تالمده اینده اکنچ کتاب البته اوندن دا زلوارلی اوندن دا بلندراغ بولش کرک شونگه حرکت دامز نسک قصه خمیشه موفقیت لر خم راخ انگیز بوسن یعنی انگیری کلر بلن کتامز آلدن دا خم موفقیت سر صحیفه مز بار وقت انگیز بوسه برگی کورمز کورمز موفقیت سر